Qo'shiq matniga qarab xonandani toping. Qadru qimmatim bilib, biroz nazarga ilib, ko'nglimga Jalol Mahmudali. Yo'q, ko'nglimga shafqat qilib. Ozodbek Nazarbek. Ko'nglimga shafqat qilib, mani sevib qolsayding. Oylar o'tib, yillar o'tib, bog'lar ochilib, kelganday bo'lib, sho'xliklar qaytdi ozoring, qumsab dilni xumoring, yuragimga sanchilgan sening husni jamoling. Yonadi dilim mani, ozorda jonim mani, seni qumsab yana, ado mani ey jonim. Biqir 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 biqir, azobingni ko'p etma. Ahay ahay qishab. Munisa Rizayeva. Yo'q. Yuragim yulib ketma. Biqir biqir biqir. Kim? Yolg'on muhabbat aldadi meni, oxiri armonda qoldirdi meni. Ey. Biqir biqir kimni stili bu? Biqir biqir biqir. Hosila Rahimova. Kuyovniki. Kuyov. Bo'ldi, hech kim yozilmaydi. Bahriddin. Zuhriddin. Zuhriddin. Azobingni ko'p etma.